ayollarga tavsiyalarim degan video bor. Ko'rgan bo'lsangiz, eng ko'p prosmotr bo'lgan. Juda ajoyib. Shu yerda mana o'zimni onamlarni, o'rtoqlarini, bir kimlardir jiyanlarimni yaqinda bizga mehmon kelganda gaplashib qoldik. Shu o'g'lingiz etib shu ishni boshlab yubordi. Hozir mana oyiga 1.5 ming dollar pul topaman deb yoshlar qotdi ayol. Juda xursand bo'lib ketdim. O'sha padarga qilib tashlab ham ketibdilar. Mazasi ham zo'r. Ya'ni ayollarda qo'lida o'sha hunari bo'lsa, o'shani qilsa albatta kuchayib ketish imkoniyati juda oson. Bu juda ko'p joylarda bu narsa bo'lgan.